Cihat bilen kim ge? Kaysa birisi ge? Yordamchi ge mi? Tarjimon ge mi? Zarbaga tayyor Davron topolmadi ham. Hisob ochildi. Nasaf 1-0 hisobida oldinga chiqib olyapti. Husayn Norchayev penaltidan to'pni aniq. Oybek Bozorov topni egallab oldi. Qochishda davom etmoqda. Jarima maydonchasiga kirib bordi. Zarba uchun imkoniyat bor, ammo Sheriga topni yetkazdi. Zarba! Gol! Hisob o'zgarmoqda. Husayn Norchayev. Yo'q, Salavyov, kechirasiz. Butun mavsum davomida 2